Ana Cobalt bor ekan, yili 2018-yil. Ravon Chevrolet emas. Birinchi pozitsiya 5000 km yurgan. Hamda qana qilingan. Kraska, petnolar hech narsa yo'q, toza mashin. Xo'p, mana ko'rinishi, holati ideal. Baloni yangi turibdi. Mana orqa stoplar almashtirilgan. Bu eksport variant ekan mashin. Salon. Salon. Birinchi pozitsiya. Osha rushni ko'tariladigan bo'ladi. Hop. Mana ichki taraflari mashinada mexanik karobka. Saloni. Mana dax qo'yilgan. Bar qo'yilgan. 9000 yurgan ekan, 5000 debman, uzr. 9000 yurgan, mana ravon o'zimni roli. Radnoy mana oyna qo'yilibdi bunaqa. Xo'sh, mashin qolgan joyi toza. Hamma joyi radnoy bo'lib turibdi. Tursan deyilyapti, yollashiladi yana. Telefon nomeri zaten. 99'lik. 702. 02. 77. Bu savdayım böldü mü? Savdayım dedi değil mi? Lasetti var. 1.8 motorluk. 2010 yıl. Ana motor. 75 milyon sum değil yaptı. Rengi ok. Kraskas toza iken. İgasını açışı böylece. Görüyoruz. Qo'yilgan Chevrolet oq qilingan. Emblemasi baloni yangi turibdi. Charm xo balon qo'yilgan. Salon super. Chiqol qilingan mashinga. Ichi keng. U 5 sumka qilinganmi? 5 sumka qilingan ekan. 10 sumka qilingan ekan. Chiqollari bor. Xo'p, mashin holati yaxshi turibdi. Probegini ko'ramiz. 120 1000 yurgan. 120 1000 km yurgan. Buni variant qilsa bo'ladi, men faqat naqd sotasiz. Yo'q, variant yo'q. Naqdda. Nomeringizni ayting. 91lik. 512. 98. Yili 2019-yil, ikinchi pozitsiya. 98 million deyilyapti, rangi oq. Kraska, petnolar hech narsa yo'q, hamma joyi top toza mashin. Shuni tez-tez ko'rsatamiz, baloni holati yangi. Yangi mashin bo'lgandan keyin yangi bo'ladi. Xo'p, mana aylantirib ko'rsatayapman. Hamma joyi radnoy. Salon super. Umuman. Xo'p, salon super. Deb ko'radigan bo'lsak, radnoy mashin hamma joyi 19 ekan aka. 48 ming km yurgan. Bu 48 ming yuribdi. 48 million, ya'ni savdolasa kelishtiradi aka. Holati zo'r deyal. Aka, variant ham bo'ladimi? Ha, bunga yo'q-a. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 578. 92 bor ekan. 1020 km yurgan. Yangi mashin 2020. 110 million deyilyapti narxi. Rangi oq, ikkinchi pozitsiya mashin. Yangi turibdi. Baloni ham mana yangi. O'ziniki. Ha, ochsak iloji. Bu 1.5 motori. 1.5 motor mana zapaskalari joyida. Ha, ko'rinib turibdi shuni. Evet, bu yechilmagan ham kerak bo'lsa. Bo'ldi aka, turasiz. Turasiz. Aldan beri ham taqilmagan. Mashin holati ideal. Hamma joy radnoy shart emas.
Salon super. Ana. Kilometr mana 1000 bo'ldi. Ko'rdik. Ish aytganimday. Buni variant ham qilsa bo'ladimi? Variant ham bo'ladimi, yo faqat naqd qilasiz. Naqd. Telefon nomeringizni ayting. Yo, telefon 97 551 12 68 bor. 2016 yil 95 million deyilyapti. Hamma joyi radnoy. Rangi oq. Kraska petnolari yo'q. Toza mashina ekan. Holati zo'r, balonlari ham yangi ekan. Balonni tashqari qadan ko'radigan bo'lsak, o'zini stoplari orqaga parda qo'yilgan. Salon super. Aytmadim. Ichiga kiradigan bo'lsak, radnoy mashin. 65 ming deysiz-a, probega? Ya, 55 ming kilometr yurgan probega. Ya, kraska yo'q, hech qayerda yo'q. Javob mejikari bor. Aka, buni variant qilsa bo'ladimi yo faqat naqdmi? Buni naqdga, ha, sal gablash ko'rsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik 540 90 kobalt bor. 90 million deyilyapti. Ikkinchi pozitsiya metani bor ekan. Rangi oq. Holati bu ham zo'r, yangi mashin. Mana balonlari ham yangi turibdi, charm qo balon qo'yilgan. Xo'sh, o'taylik. Ko'rsatadigan bo'lsak tashqaridan. Radnoy faqat manaqaga sal toshib ketgan ekan. Qolgan joy kraska petno ishlasa yo'q. Ular bunday katta ayb hisoblanmaydi endi bu. Baribir ko'rsatyapman. Salon super. 53 000 kilometr yurgan probega. Hammasi joyida. Magnetofon pulti bor. 90 million deyilyapti. Kobaltda 90 million zo'rna. Arziydi. Yili 18 ekan buni. Agar telefon nomerini aytvoring. 97 553 2427 bor. Komfort qilingan, polni qilingan mashin, 1.8 motor ekan. Benzinda yuradi mashin. Hozirda qaraydigan bo'lsak, tashqaridan ko'radigan bo'lsak, bakovoylar polni qilingan bu mashin. 120 million so'm savdosi bor mashin. 120 qilingan, hali berilmagan ekan. Mana eski balonlari. 1.8 motor bu. Lasetti. Mana orqadan ko'rinishlari. Qilingan, mehr berilgan, ana pioner usulidagi talonkalar qo'yilgan. Ko'radigan bo'lsak ham hammasi bor. Video registrator, stop almashgan. Mashin komfort qilingan. Mana salonku vabshe. Mana ichki taraflari ham to'liq qilingan, mana koja bo'yoqlari, mana uchkalari, kolonka Pioner. Mana ichki taraflari ham. Xo'p, ikkita o'rindiqli qilingan, mana bar ochiladi. Yana olsa yo'q qo'ysang bo'ladi. Mana kolonkalar bor bu yerda. Ikkita o'rindiqli. Sizdeni maniki, sizdeni aka? Mersik emas. Mersik qilingan. U mana oldi taraf undan. Bular ham ishlaydimi shular? Hammasi ishlaydi. Sidenali legirovchiklari hammasi ishlaydi. Mana koja qilingan sidenalar, sidena. Mana chiholigacha koja. Bar. Cheklar. Mashin rosta qilingan.
Mehr berib tashlagan ekan. Tablonni ko'rdinglar, tablon. Mashi shikolad qilingan. 4973 km yurgan mana rul. Mana video registrator bor. Mejikerlar. Shalkalar. Hammasi bor mana. Mana bu yerda ana lyuk ochiq turibdi. Buni qancha deyapsiz? Bemalol chiqib ketasizlar. Aka telefon nomeringizni aytasizmi? 94lik 267 99 44. Qayerda kim mashina aka? Lazrobti bor, 1.8 motorlik, yil 2010-yil. Mana motor 75 million so'm deyilyapti. Rangi oq, kraskasi toza ekan. Egasini aytish bo'yicha. Ko'ramiz. Qo'yilgan. Chevrolet oq qilingan. Emblemasi baloni yangi turibdi. Charm xob balon qo'yilgan. Salon super. Chiqol qilingan mashinga. Ichi keng. U 5 sumka qilinganmi? 5 sumka qilingan. 5 sumka qilingan ekan. 10 sumka qilingan ekan. Chiqollari bor. Xo'p, mashin holati yaxshi turibdi. Probegini ko'ramiz. 120 1000 yurgan. 120 1000 km yurgan. Buni variant qilsa bo'ladi, men faqat naqd sotasiz. Yo'q, variant yo'q. Naqdda? Nomeringizni ayting. 91lik 512 9861. Mana oq Cobalt bor ekan. 1020 km yurgan. Yangi mashin 2020 110 million deyapti narxi. Rangi oq, ikkinchi pozitsiya mashin. Yangi turibdi. Baloni ham mana yangi. O'ziniki. Ha, ochsak iloji. Bu 1.5 motori. 1.5 motor mana zapaskalari joyida. Ha, ila ko'rin turibdi shuni. Bu ham yechilmagan ham kerak bo'lsa. Bo'ldi, o'ki turasiz. Hali men ham taqilmagan. Mashin holati ideal. Hamma joy radnoy shart emas. Salon super. Mana. Kilometr mana 1000. Bo'ldi, ko'rdik. Ish aytganimdek. Buni variant ham qilsa bo'ladimi? Variant ham bo'ladimi, yo faqat naqd sotasiz. Naqdga. Telefon nomeringizni ayting. Yo'q, 97lik 551 12 68.